Assalamu alaikum, hurmatli YouTube kuzatuvchilari va kanalimiz mehmonlari, do'stlar, hamma-hammalaringni yana bir bor Qurbon bayrami bilan tabriklayman. O'tib ketgan bo'lsa-da, Qurbon bayrami musulmonlar 3 kun nishonlaydi, bilasizlar. Endi biz ayrim savollarga ko'ra ishga chiqdik. Qanday o'tkazdingiz do'stlar bayramlarni? Yaxshi kayfiyatda bilan o'tkazdingizmi? Hammasi chukki-pukki bo'ldimi do'stlar? Kommentariyga albatta yozinglar. Qurbon bayramini qanday kutib oldinglaring? Biz sizlarga javob berib, sizlar bilan birga baham ko'rishga harakat qilamiz. Nima eshitib boshladilaring? Biz mana lensa qilyapmiz, endi baland-baland joylarga lensalarni barpo qilyapmiz, Misr ehromlari kabi. Ha, podyezgami? Podyezga. Tursin boy. Endi lensasi marshni boshlaysizlar-da, ha? Bizning kanalimizning hammalaringizga birinchi assalomu alaykum deyman. Bayramlar qanaqa o'tdi? Yaxshi o'tdimi? Birinchi kuni endi xudo xolasa mana yana bayram. Musulmonlarga 3 kun bayram, endi biz 1 kun bayram qildik. Bo'ldi, ishlamasa bo'lmaydi. Mana hozir hammasi zo'r. Lesensiyani boshlab oldik. Mana hozir birinchi navbatda ular tanlab olsak, yaxshilar. Bundan keyin xudo xolasa 8 ta to'qim to'tishi bo'lsa-da, bu lesani qulaylik tomonlari ko'p ekanda. Ha, bu lesa вообще cho'kmaydi, devorga tegmaydi. Biron joyi tegmaydi. Yo'q, biron joyi tegmaydi. Bunaqa lesa qilsa, masalan, сразу lesani qilgandan keyin shpaklyovka, obo'y, kraska do konca ishlaydi. Do konca ishlaydi. Agar devorga tegib qolsa, mabodo keyin devor joyini yana yama, boshqa qilib ishlari bo'lmaydi-da. A tak bu stil zo'r. Ha, yaxshi. Patologlarni yamab, mana bu alani atkoslarni olib, inshaalloh patezni urib tushasizlar. Ha, xudo xolasa. Tushamiz. Dimanni qotirib mahkam qolaylik endi. Ha. Bayramlarni yaxshi o'tkazdingizmi? Yaxshi, dahshat. Daryolarga borib, ha? Yaxshi. Keyin videomizda borib ko'rsinglar. Xo'p, videoda ko'rganmiz. Ha. Ko'rsinglar. Bo'lmasa, cho'kki bo'lamiz biz. Ha, yaxshi. Hay, urib zo'r o'tdan. Dahshat bo'ldi. Shunga qiziq o'zi albatta desak, kirib videoni ko'rasizlar. Buni oldingi videoga ko'rganmiz. Qanday kutib oldik, qanaqa qo'ylar so'ydik, nechta qo'y so'ydik, qo'ylarni qayerdan olib keldik, qanday so'ydik, hamma-hammasi YouTube kanalimizda joylangan do'stlar. Bemalol ko'rishlaring mumkin bo'ladi. Ko'rgandan keyin endi albatta like bosasizlar degan umiddamiz. Like bilan bizni qo'llab-quvvatlab, agar kanalimizni mehmon bo'lsangiz, albatta obuna bo'lib qo'ymasin, tugmasini bosib qo'yish esdan chiqmasin do'stlar. Biz bir bunidan qisqarli videolar qo'yamiz. Mana musofirlar mehnati loyihamiz ketyapti hozir. Dal nimani? Shu musofirlar mehnati loyihamizda qanday ishlayapmiz, nima qilyapmiz, qanday ishlasa udobno bo'ladi, shularni sizlarga ko'rsatib borishga harakat qilyapmiz. Endi qo'ldan kelgancha agar biron joyda xato kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz do'stlar. Mana lesensani olib tayyorlaysizmi? O'tirgan lesensingizni, norg'unni. Xo'rosi urush uchun ha o'zi. Endi ekis ham urasizmi o'zi bunday qilib? Ha. Davaqa ekisni uring, shuni ham ko'rsataylik aziz obunachilarimizga. Shunaqa lesalar tayyorlashni. Zo'r ko'rdim. Yo'q, yo'qdir. Ishga tugagan. Qanaqa bo'ladi? Давай, хаула,
Teşe teypa da. Kırıktı mı? Ha, yana. Teşe teypa da pişmez sen kalırım. Abi, doğru pişmez. Ben bunu çıkartmazsın, bunu hak dursan ya, bunu hak dursan ya, bunu hak dursan ya. Bunu yıkar mısın bu? Paskı düşün, normal mı okuyacağım falan değil mi? Aynen. Aynen. Gazlı olsun. Aziz dostlar, endi hozir eng qiziq joylari kelyapti-da. Masalan, bu yoqlarni o'qartirganmiz-ku uje xonalarni. Uje endi rang berishni boshlaymiz. Mana burchaklarga, masalan, burchaklarga nima baget yopishtiramiz, kafelni boshlaymiz. Endi qiziq, murakkab, chiroyli ishlar kelyapti. Kuzatib borishda davom etinglar. Tursunali Kasansayski. Şeri nari tojik, nari narru. Hayat Murad Hamroyev. Bale. Hani endi bu hiç joyga ketmaydi. Hech qayerga ketmaydi. Xo'sh, buni qilgandan keyin, anaqa lesan tayyorlagandan keyin bu tomoniga protifiga uni bitta kazyolchani qo'yasizlar, eshakchani. Keyin ustidan taxtani tashlaysizlar. Mana buni ustidan u tomonga taxtani tashab Kevşe tahtanın tayiga borku var ama balan joyiga bitta T strahovka ham qilib qo'yiladi. T harfiga qilib strahovka bitta tahtadan chiroyli qilib. Mana shuna. Strahovka bo'ladi-da. Strahovka tushib ketsam endi